Puli arzonlar kelgan. 3,5 million, 34 sotilayotgan qo'ylar 3 milliondan, aka, ko'ring. 3 milliondan, ha. Hurmatli obunachilar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida shu оптом chi arzon Tohirjon ukamiz qo'ygan narsamiz. Akalar, uzun uzun, oyoq qo'li uzun, yemga tayyor, zo'ridan boqaman degan aka ukalarga сразу tavsiya qilamiz. Tohirjon, yosh o'ylagan qanchaga beramiz uka buni? Aka, 7 oylikka beramiz. 7 oylikka beriladi, hurmatli obunachilar. Bo'ybaschi, uka? Bo'ybasi 75 плюс минус. 75 плюс минус ga yemoq ichmoq, sog'lik salomatlikka 100% garantiyasi bor joydan olaman degan aka ukalarga сразу tavsiya qilib ketaman, akalar. Holati ideal. Опт soni nechta buni? Опт soni buniki 25 ta, aka. 25 tasini bir joyga olaman degan aka ukalarga narx nechi puldan qo'yib yuboramiz? 3 milliondan ketaveradi, aka. 3 million so'mdan. 3 milliondan. Ana, imkoniyat zo'r, akalar, foydalanish kerak. Bunaqa arzon narxlar bizni kanalda bo'ladi, akalar. Layklar bosib, qo'llab quvvatlab qo'ying, akalar. To'liq videosi kerak bo'lsa, ekrandagi telefon raqamiga aloqaga chiqsalaring, Telegram, WhatsApp orqali sizlarga bemalol tashlab berish imkoniyati bor. Bo'ybasini o'lchab bersang, bo'ybasigacha o'lchab beriladi, akalar. 3 million so'mdan arzon tavsiya qilaman, akalar. Eng arzonidan ham arzon, akalar. Xudo xohlasa, zo'rini oling, yaxshisini oling. Eng yaxshi ko'rgan oshnog'ingiz boru, yaxshi daromadga kirishni xohlagansiz, ana shu o'rtog'ingizni tashlab qo'ying, akalar, maza qiladi.